Jiliklarni zo'rlari kelganda qaranglar mana ularni. Winbox V33 Max, V33 Pro kelgan yangi, akalar, opalar, biz sizlarga buni tanishtirib o'tamiz. Qani, qancha yuradi bitta zaryadi bilan и necha kilometr yuradi, qancha yuk ko'taradi? Подписчик lar uchun bepul sovg'alarimiz bor. Videoni oxirigacha ko'rsalaring, sovg'amiz nimaligini ham aytib o'tamiz. Akalar, bu veligimiz bitta zaryadi bilan 60 kilometr yura oladi. Eng muhimi nima, bilasizlarmi? Akkumulyatorni qaranglar. Железофосфатный. Kattaligini ko'ryapsizlarmi? Железофосфатный nima deydiganlarga, akalar, opalar, bu qish kunida sovuqda, bilsalaring, telefonlarni zaryadi o'tirib qoladi sovuqqa chiqsa. Buniki o'tirmaydi, железофосфатный. Izolyatsiya qilingan. Tezligiga qaranglar, bu keling. Mana bu tezlikka qarang. 96 kilometr, buni turbosi bor yana, qaranglar. Bitta bossangiz avtomatik 99 ga chiqadi. Uchta скорость задний ga yuradi и Bluetooth, telefon bilan Bluetooth qo'sha olasiz. Muzika eshitsangiz bo'ladi. Zapasida ikkita kaliti bor, qaranglar. Chip bilan. Ko'rib turibsizlar, akalar, opalar, buni uchta скорость, поворотник, задний komplektida hamma narsasi bor. 180 kilo yukni bemalol ko'taradi akalar. Akalar, opalar, beamortizatorligi ham bor, amortizatorligi ham bor. Ikkalasini ham narxi 59 ming rubl. Nimagaki hozirgi kunda narx ko'tarilgan. Sababiki bundaqa narsalarni Rossiyaga kirgizmayapti Xitoydan. Sabab yuk kelmayapti, narxlar ko'tarilib ketgan. 59 ming, xohlagan joylaringdan ko'rishlaring mumkin. Eng arzoni bizda. Akalar, opalar, bepul sovg'alarimiz ham bor. Mana yerda xohlagan turdagi veliklaring bor, mana ko'ryapsizlar. Mana bu veligimizni tanishtirib o'taman, akalar. Buni narxi 51 ming rubl. Bu ham Bluetoothi bor, kolonkasi bor, задний ga yuradi. Turbosi ham bor, даже buni ko'ryapsizlarmi? Ikkita amortizatorlik, bitta zaryadi bilan 40 kilometr yuradi. Boshqa joylarda sizlarga 70 kilometr, 60 kilometr yuradi deb sotishi mumkin, lekin 70, 60 umuman yurmaydi. Kitobida yozilgan, lekin 40 kilometr yuradi. Biz to'g'risini aytib sotamiz. Bu tezligi soatiga 58 kilometr, ko'ryapsizlar. Ha, turbosi bor, bossalaring 72 kilometrga chiqadi. Ограниченный скорость bor. Akalar, mana bu veligimiz колхозный, yangi chiqqani keldi, akalar. Qaranglar, temirligi keldi. Winbox колхозный. Buni tormozi жидкостной, signal, far, hamma narsasi bor. Oldingi kolxozda bunaqa narsalar yo'q edi. Amortizator ko'ryapsizlar. Temirlik, bitta zaryadi bilan 40 kilometr yuradi. 150 kilo yukni bemalol ko'taradi, akalar. Buni qaranglar tezligi. Mana 54 kilometr soatiga chiqadi. Kaliti bor, ko'ryapsizlar, punkt, ham kalit, ham punkt. Ограниченный скорость bor. ГАИ lar ushlab sizni shtraf qilmasligi uchun bunda ограниченный скорость bor. Akalar, bizni magazinda xohlagan turdagi veliklaring bor. 60 ga 21 akkumulyatorlarimiz kelgan. Bitta zaryadi bilan 40 kilometr yuradi bu akkumulyatorlar. Narxi hamma joyda 16 ming rubl, bizda 15 ming rubl, 1000 rubldan скидка. Bemalol kela olaverasizlar. Adresimiz metro Volokolamskini ikkinchi выход idan 3 minut yo'l. Пятницкий шоссе, дом 3. Kelaverasizlar bemalol. Akalar, qaranglar, mana bu skuterlarimiz 65 ming rubl, bitta zaryadi bilan 80 kilometr yuradi. Bemalol uyga jo'natsalaring ham bo'ladi. Mana busi 78 ming rubl. Ko'ryapsizlar, bitta hamma набор bor, запчасть larimizni hamma набор i bor. Hamma velikka запчасть topishingiz mumkin. Bizda запчасть lar, bizdan velik olsalaring 50% скидка. Hozir biz bepul sovg'a tarqatamiz bizdan velik olganlarga. Bizda доставка bepul. Rossiyani любой joyiga jo'natamiz. Faqatgina Moskva bilan Podmoskvaga доставка miz bepulda. Uyingizga velikka ortib olib boramiz. Minib ko'rasiz, Moskva, Podmoskvada bo'lsangiz, ma'qul kelsa olasiz, pulini berasiz. Haydab ko'rasiz, aytilgan скорость ga chiqadimi, yo'qmi, hammasini ko'rasiz, keyin pulini berasiz. Доставка bepul. Самое главное. Borgandan keyin pulini olamiz. Qaranglar, покрышка larni eng zo'rini olib keldik. Все сезонный. Narxi 1,5 ming rubldan, akalar, qaranglar. Veliklarimizni qaranglar, arzon bo'lib ketgan. Mana bu narsa бесплатный sovg'a. Kim bizdan velik olsa, qaranglar, бесплатный. Bu nima deydi gollarga? Ko'ryapsizlarmi? Shunda o'tirasizlar. Kallaga toqasizlar, qo'lni tiqasizlar, na qo'ldan, na oyoqdan hech joydan sovuq o'tmaydi. O'zlaringni asranglar birinchi очередь da. Pul topiladi, o'zlaringni asranglar. Bizdan velik olsalaring bepul sovg'a qilamiz.